هندستان پلیسیاسی گجرات اونیورسیتی یا تخانسی دا خارجی طلبالرگی حجوم کلگن 5 شخص خبسک آلنگن حق دا خبر کلده. مسلمان طلبالر افتاردن سون تراویح نمازن اخشیات کن بولگن. کلتکلنگن طلبالر آرسیده مرکزی آسیالیکلر هم بار. حجوم آخبت دا 5 طلب جراحت لنگن. حادثه 16 مرد شنبه کنه احمد آباد شهر دروی بیرگن. احمد آباد شهر پلیسیاسی کمیسر گایندر سینگ مالکنین جنرالیست لرگه ایچی چه شنبه کنه کچاسی 200 گه یقن آدم نیورسیت یا تخانسی گه کرگن و طلبه لرنین نماز اخشیگه اعتراض بلدرگن. همده نمازنی مسجد اخشکی رکلگن ایچیگن. ular bu borada tortishib qolishgan, ularga hujum qilib toshboron qilishgan, ular shuningdek ularning xonalarini vayron qilishgan degan u. Ahmadobod shahrida joylashgan universitet kampusida masjid yo'qligi aytiladi. BBC'ning Gujaratdagi muxbirlari voqea joyini borib ko'rganda buzilib yotgan ulovlar va toshlarni ko'rishgan. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketgan videolarda talabalarga hujum qilgan olomon hindularning shiorlarini aytib baqirgan va transport vositalarini sindirishgan va tosh otishgan. Politsiya 5 talaba jarohatlari uchun tibbiy yordam olganini xabar qildi. Hindiston Tashqi ishlar vazirligi ushbu hodisa munosabati bilan bayonot tarqatdi. Gujarat shtati hukumati qonun buzuvchilarga nisbatan qattiq choralar ko'ryapti deb aytdi. Politsiya vakillari yaqinda yana boshqa shaxslar ham hibsga olinadi deb aytdilar. Politsiya hibsga olingan shaxslarning biror siyosiy yoki diniy tashkilotga aloqador yoki yo'qligi haqida ma'lumot bermadi. Gujarat Hindiston g'arbidagi shtat bo'lib, bosh vazir Narendra Modi u yerda rahbarlik qilgan. Afg'onistondan borib Gujarat universitetida tahsil olayotgan Navid Siddiq o'z ko'zi bilan ko'rgan hodisalarni jurnalistlarga aytib berdi. Navid Siddiq hujumchi olomon ichidagi ayrimlarning qo'llarida temir turbalar bo'lganini aytdi. Afg'onistonlik boshqa bir talaba Nomonning BBC'ga aytishicha hindu millatchilarining musulmon talabalarga hujumlari bundan oldin ham ro'y bergan. Bu yerda xorijlik talabalar uchun tahdid katta deb aytdi Nomon. Politsiyaga ko'ra Gujarat universitetida 300 tacha xorijiy talaba o'qiydi. Ularning aksari Afg'oniston, Shri-Lanka va Afrika mamlakatlari vatandoshlari. Internet ijtimoiy tarmoqlarida o'zbekistonlik, afg'onistonlik va bangladeshlik talabalar hujumga uchragani haqida xabarlar tarqaldi. Ushbu xabarlarni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi rad qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Gujarat universitetidagi holatda mamlakatimiz fuqarolari ishtirok etmagan, deydi vazirlik matbuot kotibi Ahror Burxonov o'zining Telegram kanalida. BBC O'zbek xizmati hodisada kaltaklangan turkmanistonlik talaba bilan bog'landi. U ham voqeada o'zbekistonlik talabalar jabrlanmaganini va ushbu universitetda o'zbekistonliklar o'qimasligini bildirdi. Gujarat universiteti vitse-kansleri doktor Nirja A. Gupta xorijiy talabalar xavfsizlik va ichki sharoit yaxshiroq yangi yotoqxonaga ko'chiriladilar deb xabar berdi. Namoz o'qib turgan musulmonlar bilan hindu millatchilari o'rtasida taranglik kelib chiqqani birinchi marta kuzatilayotgani yo'q. Shu oy Dehli shahrida yo'l chetida namoz o'qib turgan musulmonlarni urib joydan turg'izayotgan politsiya xodimi videosi tarqaldi. Politsiya idorasi ushbu xodim ana shu harakati uchun ishidan bo'shatilganini xabar qildi.